unutma gey, köy unutma gey, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasam. Yüreğim sen dip sözler ve daim sen dip buzlar. Menge ne kere gözler, gözlerini kormasam. Tong otma gey, kün otma gey, gözlerini kormasam. Xullas, Afzal aka, marra bizniki endi. Xo'sh, qanaqa qilib? Sarvar akamni onalarini uylariga bordim. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Sitora haqida hamma gaplarni gaplashdik. Oshirib, toshirib aytdim. Endi ular ozmi, ko'pmi o'z fikrlariga ega bo'ldilar. Men tirik ekanman. Ular birga bo'la olmaydi. Sizga ishonaman, Aniginaxon. Ayniqsa shu uzukni qaytara olsangiz juda xursand bo'lardim. Bu yog'ini kuzatib boring. Ko'rasiz. Menga tegishli narsa o'zimga qaytadi. Og'zidagi oshini oldirib qo'yadigan qizmasman, Afzal aka. Barakalla sinim, barakalla. Mana, keldim. Xo'sh. Nima demoqchi edingiz? Nilfar. Bugundan boshlab hammasi tugadi. Nima? Tugadi? Ha. Tugadi. Bilgandim. Shunaqa deyishingizni bilgandim. Tug'ilgan kunimda ham yonimda bo'lmadingiz. U yoqda Jamshid emas, siz bo'lishingiz kerak edi. Kerakli paytda ham yonimda bo'lmadingiz. Har safar bahonalaringiz bor, qayergadir yo'qolib qolasiz. Ham o'ylaganlarim rost ekan. Sizning hayotingizda boshqasi bor. Agar bo'lmaganda bu gapni hozir aytmagan bo'lardingiz. Siz mendan shuncha voz kechyapsiz. Siz qo'rqoqsiz. Shunaqa o'ylayapsanmi? Lekin men boshqacharoq o'ylayapman. Nima qildim men? Nima qildim men? Sen menga xiyonat qilding. Nimalar deyapsiz o'zi? Qayerdan oldingiz bu gapni? Ishongan do'stim bilan birga xiyonat qilding. Sen bilan men unashtirilgandek. Menimcha bu yodingdan chiqmagan. Men senga ishonganchalik hech kimga ishonmaganman. Seni butun vujudim bilan sevgandim. Lekin sen do'stim bilan tunni birga o'tkazib xiyonat qildilaring. Sen meni sevgimni topdading. Shu ishlardan keyin ham sen meni ayblayapsan. Ha? Aslida aybdor sensan. Xiyonatkor sen bo'lasan, men emas. Menga xiyonat qilding. Buni hech qachon kechirmayman. Shu sababdan bugundan boshlab hammasi tugadi.
Bugundan boshla. Sen menga hech kimsan. Begonasan. Demak, hammasi tugadi, shunaqami? Shunaqa. Mayli. Siz shuni xohlabsiz, mayli. Men sizni hayotingizdan chiqib ketaman. Lekin men sizdan kutmagandim. Hamma o'ylaganlaringiz yolg'on bo'lib chiqqandi. Men yo'lingizdan topa olmaysiz. Nima jim bo'lib qolding, Muhammad? Nimalarni o'ylayapsan? Nozimaga Dilmurodni qo'lga tushganini aytdim. Bechora xafa bo'lishi ham, xursand bo'lishi ham bilmay qoldi. Uni jinnixonaga tushganini aytmadingmi? Yaxshilab urganingni-chi? Ayo, aytmadim. Menimcha aytishing kerak edi. Qamoqxona bu hech kim chiqib keta olmaydigan joy. Jinnixona bu unaqa emas. Jinnixonadan ham qochish oson ish emas. To'g'ri, oson emas. Nazarimda baribir aytib qo'yishing yaxshi. Aytaman. Boshqa xabarlar yo'q? Yo'q. Ko'rgani boruvdik, bizani kiritishmadi. Lekin uni bitta psixolog davolayotgan ekan. Kim ekan? Bilmadim. Qiziqmadim. Lekin istasang, bilib berishim mumkin. Yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, bilib beraman. Keyin yaxshi gaplarni gapir, do'stim. Yaxshi gap masalan nimani gapiray? Masalan, to'y qachonligini. Maşı işletinçsin. Boşla varamız Xudo xolisa. Xudo xolisa. Xizmatdamiz. Xudo xolisa. Nima qiling? Nima qiling? Sana qilgan ishing uchun nima qilishim mumkin yana? Arazda ham sevgi yashar. Sinalar yor, dostu oshno, yana chaman bog'lar yashnar, qo'shiqlarga to'lar dunyo. Seni butun vujudim bilan sevganman. Lekin sen, do'stim bilan, tunni birga o'tkazib, xiyonat qildilar. Sen bana sevgimi topladın. Şu işlerden giyinem. Sen bana ayıplayıpsan. Ha? Aslında hep doğru sensin. Hıyanat gör sen bu olasın. Merhabalar. Bence hıyanat kıldım. Bunu hiç kaçıp geçirmeyeyim. Şu sebepten bugünden boşluk kalması tüketmem.
nasıl bağırdı? Bana. Yakında ondan hem kıtılaman şekilli. Ondan kıtılsam keyin fakat otası kaladı. Maksadım yerişim yazgına kaldı şekilli. Ha, erişmezden koymayayım ben. Barna. Barna. Voy. Assalamu alaikum dadası. Yaxşı geldiniz mi? Rano yaxşı mı? Doktorlar nimadir deyişdi mi? Yok. Hiç nasıl deyişmedi. Nega? Nima bo'pti o'zi? Bilmayman. Chiqing. Choy poy ichasizmi? Bilmadim. Bilmadim. Unda hozir men choy olib kelaman. Ey xudo. O Nozima. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? İşge ketayotgandim, tinchlikmi? İşizdan keyin ko'rishsak bo'ladimi sizga? Yangiligim bor edi. Qanaqa yangilik? Keyin tomon. Bo'ldi, unda ishga bormayman. Yaxshisi ko'rsha qolamiz. Yo'q, qo'yavering. Avval ishga borib kelavering, keyin ko'rishamiz. Siz men uchun ishimdan ham muhimroqsiz. Qayerdasiz? Men har doim ko'rishadigan parkimiz yoniga kelyapman. Hozir yetib boraman. Xo'p, bo'pti. Hozir choy qo'ydim, qaynasin. Achchiqini qilib damlab kelaman. Siz ham 2 kundan beri rosa charchadingiz. Barno. Mana shu ikki kun qanday og'ir o'tganini bilasanmi? Butun hayotim, umrim ko'z oldimdan o'tdi. Yomon qiynaldim. Juda qo'rqdim. Bu qizim meni hayotim. Yo'qotib qo'yaman deb qo'rqdim. Bilasizmi? Men shu paytgacha hali bunaqa qo'rqmagandim. Unaqa demang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi niyat qilaylik. Shifokorlar rostdan ham hech narsa deyishmadimi? Yo'q. Alam qiladigan hech narsa deyishmayapti. O'zi hammasiga men aybdorman. Unaqa demang. Hammasiga men aybdorman. O'sha kun nimaga gapirdim? Nimaga gapirdim, nimaga? Nimaga? Axir tuzukkina o'tirgandi-ku. Rano, bolam. Axir bo'lishi kerak bo'lgan ish bo'lgan. Siz o'zingiz ayblaganingiz bilan foydasi yo'q-ku. Yo'q. Bunaqa bo'lmasligi kerak edi, bunaqa bo'lmasligi kerak edi. Men aybdorman, men. Meni deb ko'chaga chiqib ketdi. U meni haydadi. Otam meni haydadi deb o'yladi. O'zini bilmay qoldi. Axir siz ham unga yaxshi bo'lsin dedingiz-ku. Oilasini saqlab qolish uchun gapirdingiz-ku. Kutsam bo'lardi-ku, kutsam bo'lardi-ku. Hammasiga men aybdorman. Men aybdorman. Kim degan odam bo'ldim? O'z bolasini ko'chaga haydagan kim degan odam bo'ldim? Dadasi,
hadib o'zingizni ayblayverganingiz bilan foydasi yo'q. Undan ko'ra yaxshi niyat qilaylik. Siz o'zingizni aybdor his qilmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasiz, bu kunlarni ko'rmagandek bo'lib ketamiz. Rano tuzalib ketadi. Hali farzandlari bo'ladi. Qo'ying, sizga ko'z yosh yarashmaydi. Yaxshi bo'ladi. Bo'ladi. Hali hammasi iziga tushib ketadi. Qizim. Tuzalib ketarmikan, ha? Albatta tuzaladi. Men shunga ishonyapman, ko'nglim sezyapti. Xudoyim. Xudoyim yaxshiyam. Sizni menga yetkazdi. Bularni o'zim ko'tara olmasdim. Axir men har doim yoningizdaman-ku. Ko'rasiz, bu kunlarni ham ortda qoldiramiz. Men hozir choy damlab kelay, o'tirib turing. Ey Xudo. Ya Alloh. Qizimga shifo ber. Mayli. Meni jonimni olsang ham qizimga shifo ber. Qizimga shifo ber. Bitta bitta qizim. Zurriyotim. Men usiz yasholmayman, Allohim. Unga bir nima bo'ladigan bo'lsa, men ko'tara olmayman. Qayerga keldik? Mana keldik. Kim bilasan? Hujjatlar yoningda? Ha. Ichkarida mana rahbarligimni hech kim bilish kerak emas. Nega? Shunaqa kerak. Ketdik. Kiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum assalom. Mumkin? Mumkin, keling. Biz mening yurtim kanali xodimlari edik. Ha, xush kelibsizlar, kelinglar. O'tiring, o'tiringlar, xush kelibsizlar. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsizlarmi? Biz kanal jurnalistlarimiz. Ha. Biz mahalladagi nochor oilalarga yordam berish bo'yicha yuruvdik. Qo'ldan kelgancha. Shunaqa deng. Shunga agar mahallada nochor oilalar bo'lsa, aytsiz, imkon qadar yordam berardik. Biz ham shu kelib qoladimi deb televideniya xodimlari kutib o'tirardik. Nochor odamlarimiz bor, ko'rsatamiz hozir sizlarga. Boringlarga shukr. Rahmat. Demak, hozir ko'ramizmi? Ha. Unda hozir ko'rsak bo'ladi? Bo'ladi. Bo'ldi, boramiz. Qani yuringlar. Qani aytingchi, qanaqa yangiligingiz bor? Men bugun ishga joylashib keldim. Ishga? Ha. O'zingiz ishingizchi? O'zim ishim turadi. U advokatura-ku. Uni o'zim ochganman. Ora-orada televideniyaga ishga borib kelaman. Televideniyada nima ish qilasiz, tushunmadim. Yuristlik qilaman. Televideniyada yurist bo'laman. Qaysi kanal? MyFive. Anu dugona ishlardi shekilli. Sitoram yoniga kirdim ishga. Yaxshi, xursand bo'ldim. Ma'ruza aytmoqchi edim sizga. Ofisingizni alishtiraylik deb. Eskirib qolgan. Bo'ladi, qo'yavering. Advokatga nima farqi bor? Nimaga ekan? Odam qabul qilasiz-ku siz ham. O'rtog'im bitta chiroyli ofis ochibdi. U beryapti. Shunga yarashtirib olamiz, xo'p? Mayli. Demak, vaqtingiz bo'lsa bugun yoki ertaga borib kelamiz. Xo'p, yaxshi bo'lardi. Lekin men hech kimga isbotlashga majbur emasman. Bu isbotlash emas. Hamma narsa chiroyli bo'lsa, shu yaxshi. To'yga ham xudo xohlasa, oz qoldi. Yo'g'i.
Bo'ldi, harakat boshlaymiz. Lekin to'y shartmi-ki? Shunchaki zaksmi? O'tkazib yuborsa bo'lmaydimi? Kichkina qilib. Yo'q. Bo'lmaydi. O'tmishingizni unuting. Hamma narsa boshqatdan boshlanadi. Hammasi go'zal bo'ladi. Xo'p. Kelishdik. Ketdik. İbrahim. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Choy ichmayapsizmi? Salomlaring yaxshimi? Ha. O'qishdan qaytyapsan? Ha. Ha, yaxshi. Oy, akang yaxshimi? Ha, yaxshi. Amaki, siz o'zi kimsiz? Men İbrahim. Men seni dadayim bo'laman. Dadam? Ha. Oyim lekin sizdan juda xafalar. Shunaqa. Yoshligimda bir ahmoqlik qilgan ekanman-da. Lekin hozir o'sha ishimdan pushaymonman, Ibrohim. Sizlar bilan yashamoqchiman. Bilasmi? Oyim bilan akammi rosa xafa qilgansiz. To'g'rirog'i, oyim sizdan rosa xafalar. Bilaman o'g'lim, bilaman. Shuning uchun men ulardan kechirim so'ramoqchiman. Sizlar bilan birga yashamoqchiman. Baxtli kunlarimizni yana qaytarmoqchiman. Xo'sh. Sen nima deysan? Men ku roziman. Lekin akam bilan oyim ko'ndirishingiz kerak. Chunki ular juda xafa bo'lishgan sizdan. Bilaman o'g'lim, bilaman. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa. O'qishingda kamchilik yo'q. Yo'q. Ma uyga kira qoling, onam xavotir oladilar. Ibrohim. Mana kelganimni oyinga aytib o'tirman. Xo'p, mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, nima? Qayerdasiz? Men parkovka dedim. Keldim. Men ham shu yerdaman. Ha, sizni ko'rdim. Hozir boraman. Xo'p. Salom. Va alaykum assalom. Qiz bolani kuttirish yaxshi emas, e'tiboringiz uchun yigitcha. Ming bor uzr. Sal ushlanib qoldim. Yo'l turband ekan. Yuring, undan ko'ra yurib gaplashamiz. Xo'p, yuring.
Kim var karavaraslar mı? Assalomu alaykum, keling. Nima izlayapsiz? Yaqinda to'y. Shunga bir mebel kerak edi, yaxshiroq. Demak, yotoqxona uchun jihoz qidiryapsiz? Ha, shunaqa. Yuring. Yaxshilarini ko'rsataman. Mana ko'ring. Narx ham, sifat ham yaxshi. Bularni sifat qanaqa ekan? Bu Yevro stilida yasalgan mebellar. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Narxi ham uncha qimmat emas. 15 million 800 ming. Kiyimlarni ham joylashtirsangiz bo'ladi. Biroz kelishtirsa bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'jayinlar bilan maslahatlashib yana aytaraman. Oshxonaga ham mebel kerak edi. Ularni ham ko'rsata olasizmi? Oshxonaga bu tarafga yurasiz. Yuring, ko'rsataman. Qani. Bu tomonga yuramiz, kelinglar. Mana sizlarga aytgan oilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Bular mening yurtim telekanaldan kelgan ekan. Bizga kam ta'minlangan oilalarni ko'rsating deyishgandi. Shunga olib kelaverdim tanishtirishga. Rahmat. Men sizlarni mening yurtimda ko'rganman. Rahmat. Sizlarni ko'raman deb hech ham o'ylamagandim. Rahmat katta. Baraka toping. Biz kanal jurnalistlarimiz. Xudo xohlasa shunaqa kam ta'minlangan nochor oilalarga yordam bergani keldik. Davlatimiz tomonidan juda ham ko'p bunaqa oilalarga e'tibor berilyapti. Bular sizning qizlaringizmi? Uchta qizim bor. Qani, keling uka. Kelinglar. Kelinglar. Mana shu uyda turamiz. Uchta qizim bilan. Shu, Xudo xohlasa, uch qizimni o'qitaman degan niyatim bor. Xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Xo'sh. Manda qanaqa savolingiz bor? Iroda. Hozir Nilufar juda ham chuqur holatda. Oxirgi ishlardan xabaringiz bordir? Ha, xabarim bor. O'sha sizni jonajon o'rtog'ingiz Nilufar tashab ketdi. Bo'lasin, bu qanchalik og'ir. Nilufar esa siqildi. Bilaman. O'zim ham rosa jahlim chiqdi. Lekin qo'limdan hech narsa kelmadi-da. Bilasiz, Boburga gapirganda foydasi yo'q. Nima uchun bunaqa bo'ldi? Bobur nega bunaqa ish qildi? Tushunmadim. Shu Bobur o'rtog'ingiz menga boshdan ham yoqmagan. Nilfarga ko'p aytganman. Nima deysiz endi? Ko'ngilda. Iroda. Labi. Nilfarni bunday g'amgan yurishini ko'rib, to'g'risi chidolmayapman. Nimaga? Haligi nima desam ekan? Uni kayfiyatini ko'tarish kerak. Qana qilib? Mana shu vaqtgacha qancha urindim, umuman foydasi bo'lmadi. Bu oddiy narsa emas. Bilaman. Lekin Iroda ikkalamiz qanday qilib bo'lmasin, Nilufarning kayfiyatini ko'tarishimiz kerak. Xo'sh. Endi qanaqa qilib uni ko'nglini ko'tarish kerakligini ham o'ylab toping. Ha. Siz kechki Nilufarni sayr qilishga olib chiqing. Bu juda ham oson-da. Endi bir amallaysiz-da.
Har holda sizi yaqiningiz. Hop, keyinchi? Men sizlarni kechki ovqatga taklif qilgan bo'laman. Muzqaymoq'a beraman. Birgalikda aylanamiz hammamiz. Balki shuning orqasidan kayfiyat ko'tarilar. Yaxshi fikr-u, lekin Nilufar ko'ndirish qiyin-da. Endi Iroda o'z harakat qilib ko'rasiz-da. Xo'p, mayli, qachon? Bilmadim, bugun yoki ertami? Mayli, harakat qilib ko'raman. Yaxshi. Unda yuring. Alo. Nilufar, darsga kelyapsanmi? Yarim soat qoldi. Dars boshlanadi hozir. Ustoz so'raydilar. Men bugun bora olmayman. Nimaga tinchlikmi? Tinchlik. Iltimos, ustozga o'zing uchun turib qo'ygan, mazasi yo'q ekan degan. Yaxshimisan o'zi? Yaxshiman. Mayli, xo'p. Rahmat. Nahotki bobur akam ko'nglida boshqasi bo'lsa. Boshqasi bor. Bo'lmasa bu gaplarni aytmagan bo'lardi. Bugundan boshlab hammasi tugadi. Men bobur aka uchun begonamanmi? Demak, u ham men uchun begona. Endi qanaqa yo'l tutaman? Nima qilaman endi? Bilmadim, nima qilsam ekan. Mening maqsadim nima edi o'zi? Kitob yozishim kerak. Eng yaxshi bloger bo'lishim kerak. Ha. Maqsadim aniq. Bo'lar ish bo'ldi. Ularni esimdan chiqarib, faqat olg'a qadam tashlab maqsadimga erishaman. Sevgini unutaman. Faqat olg'a. Alo. Nilufar tinchlikmi? Hozir darsga boraman. Ozgina kechikaman lekin. Lekin boraman. Xo'p, mayli. Ha. Maqsadimga erishmasdan qo'ymayman. Zebo? Zebo? Nima qilyapsan, Zebo? Oyi, kirmang, kir. Voy, nima bu? Nima bu? Ku, oyi. Nima bu, qizim? Trend bu, shunaqa. Video olyatdim. Nima qilasan bu videoni? Instagramga qo'yaman. Bloger bo'lmoqchiman. Kim? Bloger bu shunaqa yangi soha, tushunmaysiz, oyi? Odamlarning muammosini hal qilaman.
ularga yordam beraman, mehrini qozonaman, hammani sevgisini qozonaman zo'r-ku. Xullas mashhur bo'laman. Bu shunaqa zamonaviy kasb. Bo'ladigan ish qiling, yig'ishtiring bu ishni. Shundoq ham mashhur bo'lasiz. Kitob o'qing, aqlingiz ko'payadi, xo'pmi? Yig'ishtir, yig'ishtir, yig'ishtir. Vijillama. Tushundingmi? Vijillama, yig'ishtir. Bo'lmaydi, oyi, baribir siz tushunmaysiz. Men baribir bloger bo'laman. Salom. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshi. Qayerdan buncha shoshib? Ha, do'konga chiqqandim. Ha. Kech bo'lib qolganini ham bilmay qolman. Ha, undan ko'ra o'tiring, olib borib qo'yaman. Yo'q, mayli, o'zim keta qolaman. Ha, bu nima deganingiz? Qani o'tiring. Ha, xo'p. Yana bu narsa kerakmi? Hozircha shular aka. Mebellaringizni sifati yoqdi menga. Maqtashgancha bor ekan. Ha, sifati yaxshi. Bugun kechga aniq yetib boradi? Albatta. Xudo xolisa 7:00 yetkazib beramiz. Soat 7:00. Unday bo'lsa men ishxonaga bormasdan o'zim kutib olaman. Ma'qul. Kech qolishmasa bo'lgani. Xotiramay. Hammasini to'la-to'kis yetkazib beramiz. Mayli, rahmat aka. Ko'rishguncha. Yaxshi yetib oling. Bobur. Mijoz kuzatib yubordingmi hozir? Ha. Do'konda hech kim yo'q edi. Shuning uchun mijozga o'zim bilaman. Bu ishga aralashib noto'g'ri. Savdo sotib qo'yam. Ancha usta ekansan. Salom. Assalomu alaykum. Siz bu yerdan nima qilyapsiz? Iroda bilan kelishgandik. Bugun hammamiz birgalikda aylanmoqchi edik. Ha, shunaqami? Ha, aytgancha Irodaning o'zi qani? Bilmasam, bitta kursdoshi kelgan ekan, o'shani yoniga ketdi. Ha. Ha, yaxshi, shunaqami? Shunaqa. Yaxshi. Unda Irodani kutamiz. Mayli, kutamiz. Nilufar. Sizda zarur gapim bor. Agar yana o'sha gap bo'lsa kerak emas. Nilufar. Men sizni sevaman. Bo'ldi qiling bunaqa gaplaringizni. Iltimos. Nilufar. Kerak emas. Siz menga ishonmayapsiz. Kerak emas bunaqa gaplar. Men sizga sevgimni isbotlamoqchiman. Menga hech narsa kerak emas, isbotlashingiz ham kerak emas. Hech narsa kerak emas, meni tinch qo'ying. Nilufar. Nima? Men seni sevaman. Rana yaxshimi, hammasi joyidami? Hozir shifokorlar bilan gaplashdim dedi. Xo'sh. Yana operatsiya qilishar ekan. Nimaga yana operatsiya? Doktor, siz bo'lmasa menga qachon ruxsat bermoqchisiz? Bugun kechga ruxsat beramiz. Rahmat. Dadang bo'lishini xohlasam, Ibrohim.
Abu, bilsak bo'ladimi kimdan sovg'a? Mandan. Sitora. Sitora dedim. To'xta. Ketting mendan olis. Qoldim mana yolg'iz. Mayli ayiblamani. Faqat o'zing xolis. Kuygan faqat men o'zim. Eshitgin so'nggi so'zim. Alam qilarda menga. Oshufta ikki ko'zim. Sevgin nurad etkaning qilar alam alam alam. Yurakka og'riq berar bitmay yara yara yara. Qaroq ko'z qoshlari yoyli qalam qalam qalam. Bevafo bevafo. Yona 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 ishqingda yonib kuydi. Dona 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 faqat bir seni sevdim. Sen oyingda intervyu olarding. Oying esa orzularini gapirib berardi. Uyimdagilar meni o'qiyapti. Jurnalist deb o'ylash kerak. Atrofingda qilding sarson. Bo'lganmidi sevgim marzon. Adashsin ko'ngil berib. Chiroyli ko'zlaring yolg'on. Tundan to'kunga qadar. Xayolda bir ro'y yotar. Og'ir botsa ham gaplar. Sen mo'sha sevgi sotar. Etkaning qilar alam alam alam. Yurakka og'riq berar bitmay yaram yaram yaram. Qaroq ko'z qoshlari yoyli qalam qalam qalam. Bevafo bevafo. Yona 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 ishqingda yonib kuydi. Dona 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 faqat yo'q. Unda o'zingni hayoting bilan yasha. Yona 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 ishqingda yonib kuydim. Dona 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 faqat bir seni sevdim.